Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun yaxshi kayfiyatda uqalash mashg'ulotimizni boshlaymiz. Bugungi mavzuimizda bosh uqalash haqida to'xtalib o'tamiz. Tananing bosh qismidan boshlaymiz. Bu holatlarda boshni 4 qismga ajratib olamiz. Peshona qismi, yon qismlari, ensa sohasi va tepa sohasi. Shu qatorda soch qatlami va teri qatlamiga bo'linadi. Massaj usullarini qilishda harakat yo'nalishlari quloq osti limfa bezlari tomon va ensa tomon bo'lishi shart. Hozirgi vaqtda juda ham bosh og'riq holatlari ko'payib ketgan, migren holatlari, stress holatlariga tushib qolish, yosh bolalarning yoki o'quvchilarning ko'p kompyuterda o'tirish holatlarida bosh og'riqlar ko'p uchrab turibdi. Bu harakat yo'nalishlarimiz bo'yicha shulardan xalos bo'lish yo'llarini o'rgataman. Birinchi navbatda qo'llarimizni muolajadan oldin qo'llarimizni yaxshilab
sekingina shamollash effektini qilamiz. Bu tebranish usullariga kiradi. Bu ham asab sistemasini tinchlantirib, qon aylanishini yaxshilaydi. Va silash usuli bilan tugatamiz. Bosh sohasini massaj qilganimizda quloqlarni ham bajarib o'tamiz. Quloqlarni qichqisimo usulda silash, ishqalash usullari hamda ezish usullarini qilib bajarib o'tamiz. Quloqlarga 3-4 minut vaqt ajratsak ham bo'ladi. Shu bilan boshda qilinayotgan hamma usullarni bajarib o'tdik. Bu albatta har birta kelgan mijozlarimizga yordam beradi, tinchlantiradi, asab sistemasini o'z holatiga qo'yadi. Shu bilan bugungi mavzuyimiz bosh sohasini massaj qilish mavzusi tugadi. Keyingi mavzugacha xayr, salomat bo'ling.